Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari. Abdumalik tandirlari, xudo xolasa obunachilarimiz. Xudo xolasa bu tandirimiz, buchka tandirimiz YouTube'da kanalimizda olgan edik. Zakaz berishuvdi bitta. O'zimiz shu Qo'qondan akamiz. Abdumalik tandir kerak uyga, ro'zg'orga ham non yopilaversin, 7 ta 8 ta non yopadigan, ham somsa yopadigan, ham go'sht, tovuq pishiradigan o'sha tandir kerak dedi. Bo'ldi aka dedim. Bu tandirimizni 1,5 millionga bilashdik. Ham 100 ta somsa ketadi, ham 7 ta 8 ta non yopadi. Xudo xolasa yaxshi tandir. 10 tagada non ketaveradi. Endi hamma yog'i yopiladi-da bunga. Hali uy tandirda yarmi ko'milib ketadi. 10 ta non yopaverasizlar. Ha, akalar, hali bir xil akalar bor, hali o'zim quraveraman degan akalar bo'ladigan bo'lsa, buchkamizni 100 ming so'mga olganmiz, buchka. Buchkani 100 mingga olganman. 100 ming so'mga olgan bo'lsam, tandirimiz akalar 400 300 ming so'm tandir bo'ladi. Agar o'zim tayinlab olaveraman desalar. Bu o'zimizda shu o'zimiz kesganmiz, bolgarkamiz bor, o'zimiz kesdik. Odam demoqda ochasizlar. O'zimiz qurib olaveramiz deganlar bo'lsa. Endi olib borib berishi bor, o'tdan chiqarib berishim bilan 1,5 millionga bilashdim shuni. O'tin ham ketadi. O'tin men uxlamay o'tindan chiqaraman, qarayman, shunaqa. O'zimiz qurib olamiz degan akalar bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa tandir solasizlar, demoxod, unaqa demoxod ochasizlar deydi, meni tramovka qilasizlar, loy shuvaysizlar. O'tdan chiqqandan keyin loyni ustidan kafel qilasizlar, bittalik sement qo'yib kafel qilasizlar, shu. Mana simlab qo'yasizlar, aldirab pullar bo'lmaydi, mana bunaqa simlab bug'i ko'targan. Simi bo'lsa. Endi ildiraqli, pildiraqli qilsak ham bo'ladi. Ildiroq kerak emas ekan akamizga, ildiroq kerak emas, shunday ko'tarib yuradigan, ikki shunday ko'tarib nima qiladigandir, o'ldirdik. Ildiroq kerak emas ekan, shu holati 1,5 millionga bityapti. Shu holat. Xudo xolasa aloqadamiz. Mana bunaqa tandirlar kerak bo'lsa, tandirni o'zi ham bor. O'zimiz qurib olaveramiz deganlarga shu tandirlarimiz hammasi razmerdan bor, xudo xolasa. Bu yerda muammo narsa emas, o'zlaring qursalang bitta buchkani tagi bitta demoxod ochiladi, kesiladi, tandirni ham shunga o'xshatib kesib olinadi mana. Olovda ja uncha ko'rinmaydi. Mana shu yerda u g'isht o'tgan. Ana shu yerdan demoxod ochiladi, tandirda ham kesiladi picha. Tandirda ham kesasizlar tog'in. Mana shu demoxod bo'ladi. Ag'da setka petka qo'yilmaydi bunga. Shu oson. Mana bunaqa qurib olsalaring bo'ladi. Xudo xolasa aloqadamiz akalar. Mana tandirimiz ham o'tdan chiqyapti, xudo xolasa. Tandirni pishirib berishi bilan gaplashganmiz. Endi o'zimiz pishira olmaymiz degan. O'zimiz pishirib beraman aka deganligi uchun endi o'zimiz pishirib beryapmiz. Tayyor bo'ladi. Meni kafel safellarga o'qib beramiz. Cho'tki bo'ladi. Ildirag'ini ham ko'ramiz. Agar bir 3 ta ildirag ham qo'yib yuboramizmi? Ko'ramizda. Qo'yib yuboraverman aka ildirag'i bilan ildirag qo'yib yuboramiz. Yo'q, ildirag kerak emas desa, mana mana bunday ko'tarib yursa ham bo'ladi mana. Simi. Shunaqa. Aloqadamiz, mana bunaqa sifatli tandirlar kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha olib borib berish, qurib berish xizmatlarimiz ham. Bundan boshqa tandirlarimiz ham, noviy tandirlarimiz, aksariyat noviy tandir quraman, katta tandir quraman noviylarimizga. O'sha qanaqa tandir kerak bo'lsa olib borib berish, qurib berish xizmatlarimiz bor akalar. Xudo xolasa obuna bo'lib qo'yasizlar, layklar bosib, qo'llab-quvvatlab boringlar akalar. Xudo xolasa olib borib berib, qurib berish xizmatlarimiz bor akalar. Juda qattiq sovuyapti va o'timiz ham qattiq yonyapti. Aloqadamiz akalar. Abdumalik tandirlar, xudo xolasa.